Яна бір мәтті масулият бұл бізге. Чүнке біз үшінге мас, үшінге мұнасып болшымыз керек енді. Шында нұфузли халқара тәшкілатыны жүддейім ең назик әші, инсан құқылары бойынша кенгешіге азау болыш, біз үшін жүддейім кәтті масулият үкілейді. Шын үшін біз бұндан кеген инсан құқылары бойынша қызырге әткен хакимлерді мұнасабәті болады мы, яки болмасам башқа, хамма нәрседе біз хамасыны жай-жайда қылышке харакет қыламыз, чүнке мұнасып болшымыз керек. Masuliyatlardan biri endi u yana ham chuqurlashgan masuliyat bu erkin va adolatli saylovlar o'tkazish. Va albatta bu savolsiz suhbatni yakunlay olmayman. Hozirgina siz bilan uchrashuvdan oldin O'zbekiston Milliy axborot agentligi rahbari Abdusayid Kuchimov bilan suhbatlashdim va saylov haqida so'raganimda u kishi aytdiki, qo'g'irchoq nomzodlar bo'lmaydi bu safar, bo'la olmaydi. Ya'ni O'zbekiston u davrdan o'tdi, bu yog'iga hammasi real bo'ladi va bo'lishi kerak. Ya'ni bu iloji boricha balki bizga ko'rilmagan darajada erkinroq va ochiqroq va adolatliroq, demokratikroq saylovlar bo'ladi deb. Qaysi deylik, qay darajada kutishimiz kerak mana shunday o'zgarish bo'lishini? 100% darajada kutasiz. 100% ishonishingiz mumkin. Abdusayid Kuchimov gapirgan gapiga, chunki haqiqatan o'rganib qolingan edi oldin qo'g'irchoq partiyalar, qo'g'irchoq nomzodlar degan gaplar. Lekin hozir nomzod bo'lishni o'zi ham bo'lmaydi. O'zi ham anaqa qiyin bo'lsa kerak, chunki umuman olganda xalqimiz o'zgargan, xalqni ongi, tafakkuri o'zgargan. Xalq o'zi shunda ham qo'yib qo'ymaydi. O'sha nomzodlarni so'roqqa nomzodlar nima beradi bizga degan albatta juda katta chig'irg'idan o'tishga to'g'ri keladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu saylovlarda juda ham qiziqarli bo'lsa kerak jarayon va prezidentimiz o'z murojaatnomalarida parlamentga qilgan murojaatnomalarida aytdilarki, saylovlar to'liq demokratik prinsiplarga to'liq javob beradigan saylovlar o'tkaziladi deb aytdilar. Endi mana senat raisi sifatida siz o'zingiz nimalarga alohida e'tibor berilishini xohlar edingiz mana shu jarayonda? Ya'ni oldingi saylovlarni bilasiz, u yerda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni, nomzodlar, debatlar nima boshqacha bo'lishi kerak? Menimcha takrorlanmasligi kerak. Bitta baribir ham o'sha biz ko'p boshqa mamlakatlarda daqa bo'lishini xohlashadi odamlar, o'sha chiqib bir-biri bilan urushishi, bir-biriga bahslashib, haligi boshqacha bir qo'pol harakatlar. U ham qiziqdir, lekin biz o'zimizni milliy qadriyatlarimizni, milliy urf-odatlarimizni, bir-birimizga bo'lgan hurmatni e'tiborga olgan holda menimcha albatta debatlar bo'lishi kerak. Albatta nima deydi, o'zini g'oyasini aniq odamlarga tushuntirib berish kerakda har bir nomzod. Men o'ylaymanki, ochiq oshkoralik eng asosiy talab bo'lishi kerak. Eng asosiysi hududlarga menimcha nomzodlar borib, hududlarda odamlar bilan ko'proq uchrashib, o'zini g'oyasini tushuntirib va ommaviy axborot vositalari ham juda ham faol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bunga ommaviy axborot vositalarimiz ham tayyorgarlik ko'rishi kerak. Birinchidan bu siyosiy partiyalarga juda katta hozir mas'uliyat. Ular o'zini nomzodlarini ko'rsatish uchun qanday g'oyalarni olib chiqishadi, nomzod qanday g'oyalarni olib chiqadi, shuni ustida ishlash kerak. G'oyalar bir-birini takrorlamasligi kerak. O'zi farqi bo'lishi kerak-ku, qaysi nomzodga odamlar nomzodga ovoz beradi-ku. Bitta u partiyani nimasi emas, bizda ko'proq odam nomzodga ovoz beradi. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Shuning uchun bitta dashi bo'layotgan nomzod o'zini g'oyalarini menimcha mukammal o'ylab chiqish kerak. O'ylaganda ham odamlarning muammolaridan kelib chiqib, o'zini dasturini shakllantirish kerak. Va ikkinchidan o'sha hududlarda ko'proq uchrashuvlar qilish kerak. Hududlar, odamlar hammasini yaxshi bilish kerak. Keyin bizning ommaviy axborot vositalarimiz, o'sha televideniya, radio, ular ham boshqacharoq ishlash kerak menimcha. Balki o'sha qiziqarli, o'sha debatlar nimasida o'tkazish kerak bo'ladi. Endi tashqi dunyo qanday yordam bera oladi? Tashqi dunyoni o'zi yordamini berib bo'ldi. O'zimda qaraganda biz mana shu bo'lib o'tgan saylovda juda ko'p tavsiyalarni berdi. O'sha Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkiloti, biz o'zi parlamentda alohida ishchi guruhini qilib, ikkita palata, yoki adliya vazirligi, hammamiz birgalikda o'tirib, har bir berilgan tavsiyalarni chuqur tahlil qilib ko'rganmiz. Mana shu tavsiyalarni biz hammasini saylovlar to'g'risidagi qonunga kiritganmiz hammasini. Ikkinchidan albatta ular O'zbekistonga kela boshlaydi. Kelganda ularni har bir tavsiyalarini, ularni har bir o'zlaridagi tajribalarini biz e'tiborga olamiz. Xalqaro hamjamiyat nafaqat saylov masalalarida, boshqa masalalarda ham O'zbekistonga juda ham katta yordam beryapti. Bu o'sha iqtisodiyotimizni mustahkamlash masalalari bo'ladimi? Boshqa yo'nalishdagi, boshqa soha masalalari bo'ladimi? Lekin men o'zimni faoliyat yo'nalishlarimdan kelib chiqadigan bo'lsam, men masalan 6 ta komissiyaga rahbarlik qilaman. Hozir Senat
boshidagi komissiyalar, bu hozirgi aytgan Respublika ayollar kengashi, yangi tuzilgan, undan tashqari gender qo'mitasi, undan tashqari majburiy mehnat odam savdosi bo'yicha komissiyamiz bor, korrupsiyaga qarshi kurashish komissiyasi bor, reytinglar indekslar bilan ishlash komissiyasi bor va Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan e'lon qilingan barqaror rivojlanish maqsadlari bor, 17 ta maqsad bilasiz. Mana shu maqsadlarni O'zbekistonda amalga oshirish bo'yicha parlament komissiyasi ham tashkil qilingan. Mana shu hamma kengash komissiyalarga men rahbarlik qilaman. Va hammasiga tashqi dunyo yordami kerak. Hammasiga, hozir o'zingiz aytib o'tganingizdek, buni faqat O'zbekiston o'z qobig'ida o'ralib olib bir harakat qila olmaydi. Chunki bularni hammasini mana shu faoliyatimizni yo'nalishlari hammasi tashqi dunyo bilan bog'liq. Masalan, bitta majburiy mehnat odam savdosini oladigan bo'lsak, bilasiz qanchalik ziddiyatlar bo'lgan yillar davomida. Mana biz qora ro'yxatlardan chiqib ketishga muvaffaq bo'ldik. Ko'p qora ro'yxatlardan. Bu ham bo'lsa o'sha olib borgan xalqaro mehnat tashkiloti bilan, Jahon banki bilan, Amerika Qo'shma Shtatlarining bandlik vazirligi bilan olib borgan ishlarimiz natijasida bo'ldi. Xalqaro reytinglar indekslar komissiyasi bo'yicha ham mana Birlashgan Millatlar tashkilotining intellektual mulk tashkilotining rahbari bilan uchrashdim. Ular tomonidan katta yordam hozir O'zbekistonga berilyapti. Mahalladan tortib to respublika darajasigacha o'sha maqsadlarda amaliyotga tatbiq qilinishi bo'yicha Birlashgan Millatlar tashkilotining hamma agentliklari bilan ishlayapmizda. Shuning uchun men aytmoqchimanki, dunyo hamjamiyati bilan biz judayam bog'liqmiz. Hamma BMTni hamma agentliklari, moliyaviy institutlar, umuman olganda xalqaro tashkilotlar, nodavlat xalqaro tashkilotlar, Cotton Campaign tashkilotini mana yaxshi bilasiz, biz Amerika Qo'shma Shtatlariga borganimizda ko'p uchrashganmiz, ular bilan yo'l xaritalarimiz bor. Ular ham nodavlat tashkilot hisoblanadi. Mana shular bilan biz yaqin hamkorligimiz yaxshi yo'lga qo'yilgan. Biz har bir ulardan olgan tavsiyalarni albatta o'zimizda amaliyotga tatbiq qilishga, o'zimizni albatta milliy xususiyatlarimizni, o'zimizni qonunchiligimizni, o'zimizni manfaatlarimizni ustun qo'ygan holda albatta ularni amaliyotga tatbiq qilamiz. Chunki ularni tavsiyasi xalqaro ilg'or zo'r tajribalar bo'ladi bir xil ko'p holatlarda. Ularni albatta O'zbekistonda qo'llash maqsadga muvofiq. Va bu tavsiyalardan biri endi bilasiz, yangi tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish, xalqaro nohukumat tashkilotlarini va mahalliy nohukumat tashkilotlarni va hatto yangi siyosiy partiyalarni ham. Bu borada pozitsiyangiz qanday? Bu borada O'zbekistonda to'liq erkinlik berilgan. Mana o'sha Cotton Campaign tashkiloti tomonidan qayd etilgan ayrim nodavlat notijorat tashkilotlari murojaat qilinganda ular ro'yxatdan o'tkazildi. Ya'ni ular agar o'sha Adliya vazirligi tomonidan belgilangan ayrim protseduralari bor, o'zi hamma davlatlar qatori, o'sha protseduralardan o'tadigan bo'lsa, o'sha tegishli hujjatlarni to'playdigan bo'lsa, ular bemalol ro'yxatdan o'tishi mumkin. Bitta hech qanday to'siq bo'lishi mumkin emas. Yarim soat degandim, lekin aytganimdek, yarim soatlik suhbat qilish mumkin emas siz bilan. O'zbekistonda agar suhbat qilaman desangiz, juda ham ko'p soatlab suhbat qilish mumkin. To'g'ri. Chunki qilingan ishlar juda ham ko'p, aytib berishi o'zi murakkab hozir. Shuning uchun ko'proq kelib turing O'zbekistonga va ko'proq tanishib turing. Bilishni xohlagan jihatlarimiz juda ham ko'p. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.